Klient ham yo'q, ey bir. Shashliklar bor, shashlik. Opa, shashlik yeysizmi? Ona, shashlik olib bering. E, hozir bilasanmi? 1000 so'mlik choyda 5000 so'm deydi. 5000lik nonni 10 000 so'm deydi. Apa, siz shashlikni oling, non choy ichida hammasi. Chiroyli qilib beramiz. Ha, bo'lmasa xizmat haqqilaringiz qimmat. Apa, shashlik deng, xizmat haqqi hammasi tekin. Keling apa, keling, keling, keling. Tez, keling, o'tiringda. Nima olib kelay apa? Bizga birinchi navbatda non bilan choyni olib keling. Mana apa. Apa, shashlikni ham qo'yaversinmi? Ha, to'xtab turing, ha, o'zimiz aytamiz. Apa, shashlik olib kelay. Qancha edi siz shashliklaringiz? Six 10 ming, porsi 40 ming. Sizga qaysidan olib kelay? Bo'lmasa bizagami? Yarim six olib keling. Yarim six? Nechi six ekan? Yarim six. Yarim six? Neler verdim bilesin uğruna durup dururken kimler kendim. Ana, shashligimiz ham tayyor bo'pti. Ah, ah, ah. Barakasi, Allohu akbar. E, lekin вообще maza qildik shashlikni yeb lekin. Rahmat lekin xizmatga gap yo'q. Вообще zo'r. Kelamiz yana. Ey o'yle. Bas. Vay bana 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 vay vay bana vay.